Hörmətli yurttaşlar, Ürgənc şəhərinin sentrində bir iki xonalı kvartira çıxdı satıva. 4 etajlı domның birinci etajında. Bunda Temur Gamburg, Güllenskiyni yolu, imbede автодорожный kollej, yine svetofor, yoldan girgan yerda, yana bu yo'lning üstündeki dom. Birinci etajda iki xonalı remontlari ajoyib kvartiramiz sotuvda. Girib ko'rsatib chiqamiz. Hurmatli obunachilar, kvartiramizga ham yetib keldik. 4 etajlı domni birinci etajında iki xonalı kvartira. Remontlari ajoyib. Pastda тёплый пол, 100% тёплый пол. Birinchi etaj bo'lgani uchun тёплый пол atib, стяжка etib, ustidan laminat etib qo'yibdilar. Girgan yerimiz kafel oyoq telari. Bu yerda koridori, санузел, кухня si. Yine giraverish eshigimiz demir eshiklardan. Bu yerda navbash qo'yadan atib, shuni yozib qo'yibdilar. Bu yerlar daborini ajoyib. Zalimiz 5,5 metre, 3,5 metr. Zaldan veranda o'tiladi. Hozir uni ham ko'rsatib o'tamiz. Yana eshiklarni e'tibor etasizlar, obunachilar, ajoyib naqsidan qo'yilgan. Bu спальня si. Спальня miz devorlar обой, потолок lar hamma yeri o'tirib turibdi ajoyib bo'lib. Pastda laminat pol. Laminatini ham bir ko'rsatib beraman. Yana shu laminatdan hamma yer laminat. Тёплый пол atilgan, registr yo'q bu yerda. Past qizadi, issiqqina bo'lib turibdi. Ikki xonali joyimiz, yana bunday narsalar ham bor, yana turnika tortiladi. Zalimiz, verandan ham ko'rsatadi bir. Bu yerda jihozlarni olib ketadilar. Uy egalari toza joy oldilar, shuning uchun sotyaptilar uyni. Plan joy olyaptilar. Kelishib qo'yibdilar, endi bu yerni sotib pullarni berishlari kerak, shuning uchun sotib qo'yildi uy. Yana verandamiz 3 metre 2 metrlik. Shunday кладовка bo'lib turibdi. Lyustralar qoladi. Ha, pastdan ham ko'rsatib beraylik laminatlarni. Ya'ni kafel verandan telefonni. Uyimizni санузел i. Bu narsalar hammasi tozadan qo'yilgan. Потолок gacha kafel, aristollari 8 radon, yana eshiklari. Кухня mizni ko'rsatib o'tamiz. Gaz plita, мойка lar qoladi. Bu narsalar olib ketiladi. O'zlarini maishiy texnikalari boshqasi olib ketiladi. Uyimiz Jo'rabek saloni yanında Gullenskiyda ikki xonali kvartira, birinchi etaj, 4 etajli dom. Kvartiramizning narxi 350 million. Kelishib beriladi ustida. Bemalol telefon etib, ekrandagi nomerlarga murojaat etishlaringiz mumkin. Uyning egasi bilan uchrashtirib, kelishib olib beramiz. Dokumentlar 100% tayyor. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Yani yana bir narsani aytib o'tjakmiz. Kimda kim shu uyni reklama etjak bo'lsa, bemalol murojaat etishlaringiz mumkin. Borib reklama etib, sotishga yordam beramiz. Rahmat hammaga.